Hozirgina ijtimoiy tarmoqlarda dahshatli portlash haqidagi xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Videodan to'liq xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videoroliklarimiz ostiga bir dona like tugmachasini bosib qoldiring. Nigeriyadagi masjidda 24-dekabr kuni kechki namoz vaqtida portlash sodir bo'ldi. Hodisa oqibatida kamida 7 kishi halok bo'ldi. 35 kishi jarohatlandi. Bu haqda Al Jazeera xabar berdi. Portlash mahalliy vaqt bilan taxminan soat 18:00 da Borno shtatida Mayduguri shahrida sodir bo'ldi. Politsiya matbuot kotibi Noxum Daso hodisani tasdiqlab, masjid joylashgan Gombozo bozorida portlovchi moddalarni zararsizlantirish bo'yicha maxsus guruh ish olib borayotganini aytdi. Qurbonlar soni borasida ma'lumotlar turlicha. Politsiya vakillariga ko'ra, hodisa oqibatida 5 kishi halok bo'lgan, biroq masjid rahbari Malam Abuna Yusuf kamida 8 kishi o'lganini ma'lum qildi. Mahalliy militsiya yetakchisi Babakura Kolo esa bu raqamni 7 taga yetkazgan. Portlash sababi hozircha aniqlanmagan, ammo hodisa so'nggi qariyb 20 yil davomida Boko Haram va uning hududidagi bo'linmalarda faol mintaqalarda yuz berdi, deyiladi xabarda.